Qizmi? Voy kuyov, tabriklayman, o'g'il ekan. O'g'il. Ya, bu qizingizga nima balo bo'lgan? Men unga qiz tug'dirdim-ku. Dada, вообще buzildi. Ketdik, bu ko'p limonad ichamiz. Ha, bo'pti, jirag'ay qizim, o'zlaringiz olib chiqingizlar. Yo tavba, nima qizmas o'g'il deb xafa bo'lgan odamni birinchi marta ko'rishim. Dada, ozgina suyanay. E, nima aytaman, ho'kiz jegan ichganga suyan bolam. O'zi charchab o'tiribman, o'g'lim. Qizim, yana o'tirasizmi, bo'ldi, tushasizmi? Yo'q, tushmayman. Xo'p, nervist qilmang, bo'ynimizga botib ketmagan bo'lsa, bo'ldi, qizim. Ye, buni qaranglar, qiz tug'sang keragi yo'q degan odamga qizimsiz hayotni keragi yo'q bo'lib qolibdi-ku. Dada, qizim futbolga boraman, ha? Ha, ho'kiz tug'sa borasan, zing'illat. Ha, eshitishimcha qizlarning orqasidan yurarmishsizmi? E, nafaqat yuraman, kerak bo'lsa yuguraman. Yi, nimaga? Dada, yetolmagan kalka, yetolmagan. Ana, ko'rdingmi, hozir yugurmasam yetolmayman. Bu yoqqa. E, qo'limga qo'y, qo'limga ko'zing bormi? Akangga ber. E, bitta suv deb qo'yolmaysizlarmi? Ho'kizday bo'lib, bor qurda ekan. Og'iz ochiqlar. O'zing yaxshilab qo'limga suv quyib qo'y, tilla qizim. Ha, qo'limga. Qo'limga, qo'limga. O, ana bahanada boshim ham toza bo'ldi. Asal qizim, turg'ib bitgan foyda. Muncha ko'plab turasiz bu oshnangizni, o'g'laringizdan nima farqi bor? Farqi qiz bola otaga, o'g'il bola xotinga mehribon bo'ladi-da. Tilla qizim, shokolad obirsam yeysanmi? Ha, yeyman. Kuchcha, sencha, sen ham yeysanmi? Yo'q, ey, yemayman. Ha, to'g'ri qilasiz, yemang. Siz shundoq ham dadamdan birini yedingiz. Ayang buni tan olsa ham, qizim seni dadang tuqqanda.